Ba'zilar hammasi yaxshi bo'ladi deb umid qiladi, ammo yaxshi bo'lishiga hech bir umid yo'qligini bila turib ham o'sha yaxshi bo'ladigan kunni iltiq bo'lib kutamiz. Balki yaxshi bo'lar, balki umuman boshqacha bo'lar deb o'zimizga o'zimiz tasalli berganimiz bilan yana ichimizdan nimadir baribir yana qandaydir og'ir kunlar keladigandek tuyuladi. Baribir taqdiringga yozilganidan qochib qutula olmaysansan.